Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugun melioratsiya fanidan navbatdagi ma'ruza mashg'ulotimizni davom ettiramiz. Bugungi mavzuyimiz sho'rxok va sho'rxoksimon, sho'rtop va sho'rtopli yerlarni o'zlashtirish. Bugungi mavzuyimizni quyidagi reja asosida o'rganib chiqamiz. Demak, birinchisi sho'rxok va sho'rxoksimon tuproqlarni o'zlashtirish. Ikkinchisi sho'rtop va sho'rtopli tuproqlarni o'zlashtirish. Uchinchisi melioratsiya jihatdan og'ir tuproqlarni o'zlashtirish. Sho'rxok va sho'rxoksimon tuproqlar O'zbekiston Respublikasining tekislik mintaqasida, ya'ni Mirzacho'l, Jizzax, Sherobod, Qarshi, Yozyovon cho'llarida, Buxoro, Xorazm viloyatlarida va Qoraqalpog'iston Respublikasida keng tarqalgan. Bunday tuproqlar och tusli bo'z tuproqlar, taqir va taqirli, o'tloqi botqoq tuproqlarning tarkibida bo'lib, sho'rlanish darajalari, sho'rlanish xillari va tuproq tarkibidagi tuzli qatlamlarning joylashish chuqurligi bilan bir-biridan farq qiladi. Sho'rxoksimon tuproqlarning tarkibida 0,3% dan 2% gacha suvda eriydigan tuzlar bo'ladi va tuzli qatlam yer yuzasidan 30-50 cm dan 1,5 metrgacha bo'lgan chuqurlikda joylashadi. Sho'rxok tuproqlarning tarkibida taxminan 2-3% dan ko'p miqdorda tuzlar bo'lib, ular yerning yuzasidan suvgacha bo'lgan qatlamlarda tarqalgan bo'ladi. Sho'rxoksimon va sho'rxok tuproqlar tuzilishi, suv fizik xossalari, boshqa xususiyatlari bilan bir-biridan katta farq qiladi. Shuning uchun ham sho'rxok va sho'rxoksimon tuproqlarni o'zlashtirishda o'ziga xos xususiyatlarni hisobga olish kerak. Bunday xususiyatlarga sho'rxok va sho'rxoksimon tuproqlar tarqalgan joyning iqlim, relyef, tuproq, sizot suvlar rejimi, ularning madallashganligi, oqimli va oqimsiz, bosimli, bosimsiz bo'lgan xususiyatlari kiradi. Har qanday sharoitda ham sho'rxok va sho'rxoksimon tuproqlarni o'zlashtirish uchun bir qancha tadqiqot ishlari o'tkaziladi. O'tkazilgan tadqiqot asosida yerlar meliorativ mintaqa va meliorativ mintaqachalar, gidromodul rayonlarga bo'lib chiqiladi hamda ularning har biri uchun alohida o'zlashtirish tadbirlari ishlab chiqiladi. O'zlashtirish tadbirlari gidrotexnik va agromeliorativ tadbirlar majmuasidan iborat bo'ladi. Sho'rxok va sho'rxoksimon tuproqlarni qisqa muddatda sho'rini yuvish, qishloq xo'jalik aylanishiga kiritish uchun 3 usuldan foydalanish maqsadga muvofiqdir. Bular quyidagilar: zovurlashtirilgan sharoitda kuzgi qishki sho'r yuvish, zovurlashtirilgan sharoitda yozda sholi ekib sho'rini yuvish va jadal zovurlashtirib sho'rini yuvish. Yuqorida ko'rsatilgan har bir o'zlashtirish usulida qo'llanilgan sho'r yuvishda tuproqning tuzlaridan tozalanish muddati, umumiy suv sarfi, qilinadigan melioratsiya jihatlari, ularni qoplash muddatlari turlicha bo'ladi. Yangi o'zlashtirilgan bunday tuproqlardan samarali foydalanish uchun ularni meliorativ holatini yaxshi saqlash, unumdorligini uzluksiz oshirib borish, dastlabki o'zlashtirish ekinlarini ekish, maxsus almashlab ekish majmuasini joriy qilish kabi tadbirlar kiradi. Bundan tashqari, yangi o'zlashtirilgan yerlarda yetishtirilayotgan qishloq xo'jalik ekinlarini ilmiy asoslangan agrotexnik tadbirlarini ishlab chiqish va ularga rioya qilish ham muhim masala hisoblanadi. Ma'lumki, sho'r yerlarda yetishtiriladigan ekinlar texnologiyasi sho'rlanmagan yerlarda yetishtiriladigan ekinlar texnologiyasidan katta farq qiladi. Jumladan, sho'r yerlarda tuz ta'siriga chidamli ekinlarni turi, navi bo'yicha tanlash, sho'r yuvish texnikasi, texnologiyasi, mavjud kollektor zovur tarmoqlaridan foydalanish, ekinlarni sug'orish, madan oziqlantirish va boshqa tadbirlar
Demak, mana shu ekinlarni yetishtirishda tuproq sharoitidan kelib chiqib farq qiladi. Sho'rtob va sho'rtobli tuproqlarni o'zlashtirish. Bunday tuproqlar asosan namgarchiligi ko'p bo'ladigan mintaqalarda tarqalgan, lekin O'zbekiston hududida ham kam miqdorda uchrab turadi. Bunday tuproqlar qayerlarda bor? O'zbekistonning qaysi mintaqalarida joylashgan? Demak, Qarshi, Sherobod cho'llari, Buxoro viloyatida, Qoraqalpog'istonda, mana shu hududlarda sho'rtob va sho'rtobli tuproqlar uchraydi. Ma'lumki, sho'rtobli tuproqlarning singdiruvchi kompleksida juda ko'p miqdorda natriy bo'ladi. Shuning uchun bunday tuproqlar bir qancha noqulay xossalardan iborat bo'ladi. Masalan, tuproq eritmasi ishqoriy reaksiya beradi. Zichligi yuqori, suvni juda kam o'tkazadi. Tarkibida suvda eriydigan tuzlar ko'p bo'lib, shudgor qilinganda palaxsalar hosil qiladi. Sho'rtob va sho'rtobli tuproqlarni o'zlashtirishda yuqorida ko'rsatilgan gidrotexnik va agromeliorativ tadbirlar majmuasidan foydalaniladi, lekin bunday tuproqlarni o'zlashtirishda dastlab tuproqning singdiruvchi kompleksidagi ortiqcha natriyni chiqarishga mo'ljallangan kimyoviy tadbir o'tkaziladi. Kimyoviy melioratsiyada yerga gips yoki ohak solinadi. Bunda tuproqning singdiruvchi kompleksidagi natriy bilan kalsiy o'zaro almashinish reaksiyasiga kirishadi. Natijada kalsiy karbonat va natriy sulfat tuzlari hosil bo'ladi. Bu tuzlar sho'r yuvishda osongina tuproqdan yuviladi. Sho'rtobli tuproqlarni o'z tarkibidagi kalsiy zaxiralari hisobiga ham o'zlashtirish mumkin. Bunday sho'rtobli qatlam ostida joylashgan kalsiy karbonat yoki kalsiy sulfat qatlamlar maxsus qurollar bilan, ya'ni chuqur ag'darilib, aralashtiriladi. Natijada kalsiy natriy bilan aralashib, ularning suv fizik xossalari yaxshilanadi. O'zbekistonni sahro mintaqasida melioratsiyasi jihatdan og'ir bo'lgan taqirli, gipsli, karbonatli tuproqlar tarqalgan. Ular Qarshi, Sherobod cho'llarida, Buxoro, Navoiy, Farg'ona vodiysi viloyatlarida va Qoraqalpog'iston hududida joylashgan. Bu tuproqlarni o'zlashtirish melioratsiya jihatidan juda qiyin, chunki bunday tuproqlar o'ta zich bo'lib, ularning suv fizik xossalari noqulay tuproqlarni ustki qismi sho'rtobli, chuqur qatlamlarda esa sho'rxok bo'ladi. Bulardan tashqari tuproqni 30-70 cm chuqurligida turli qalinlikda, mana 20 cm dan 40 cm gacha bo'lgan qatlamida suv o'tkazmaydigan gipsli yoki karbonatli qatlamlar uchraydi. Melioratsiyasi jihatdan og'ir bo'lgan tuproqlarni o'zlashtirish uchun ham yuqorida ko'rsatilgan tadbirlar majmuasi qo'llaniladi, lekin bunday yerlarda qo'shimcha meliorativ, agromeliorativ tadbirlar o'tkaziladi. Shunday agromeliorativ tadbirlarga yerni chuqur yumshatish, tuproq qatlamlari bo'yicha ma'dan va organik o'g'itlarni solish, qumlash, tuproq unumdorligini oshiruvchi ko'kat o'g'itlarini kiritish, maxsus almashlab ekishni joriy qilish kabi tadbirlar kiradi. Bugungi mavzuyimiz shu yerda o'z yakuniga yetadi. E'tiboringiz uchun rahmat.